Упаковка siga alohida e'tibor berasizlar. Вообще mehr berilgan, xullas, ko'rayotganingizdek. Atiga 4 ta dona qolgan edi. Ana bittasi, ikkitasi ketyapti, ikkita dona bor. Tezroq ketib qolinglar. G'ildiraklar ham вообще boshqacha bo'ladi. Kuygan joylari. Ko'ryapsizlar, juda ham ixcham коляска. Samolyotga bemalol chiqib olsanglar ham bo'ladi. Ochayotganida bundoq qilasizlar. Yurishlar ham juda ham zo'r bo'ladi. Yengil yuradi. Mana shu такой коляска, xullas.